Qarz berdim 5500 AQŞ dollari. Prokuror bilan kelishilgan holda ishimni hammasini teskari qilib, uyga kelib notanish ayol eshikdan shu rejalarni amalga oshirib bersak, bizga 1 million pul va'da qilyapti. Qo'shningiz sizga dushmanlik qilib, yurak operatsiyasini o'tkazdim. 3 yildan buyog'i men hech ishlatilmagan yerga solig'am to'lab kelaman. Ettim kadastringni ham seni. Men Temirib Sodiq, 1955 yılda tug'ilganman. Millatim o'zbek. Meni boshimdan o'tgan narsa shu bo'ldiki, yon qo'shnim Majidova Mavluda mendan kelib, o'zining yomon holatga tushganligini, pul zarur kerakligini aytib, yig'lab mendan pul so'radi. Qo'shnim bo'lganligi uchun men qarz berdim u kishiga, 5500 AQSh dollari qarz berdim. Shu qarzni tezlik bilan qaytarib beraman men sizga degani uchun bergan edim. Bu orada bera olmay yurdi, ancha vaqt o'tdi, men so'rab kelaverdim. Bu bera olmay yurdi va shu pulni chora izlabdi. Ki bu qaysidir yo'l bilan o'zidan soqit qilish. Menga shantaj uyushtirib. Jarqo'rg'onlik Jummayeva Ruxshona degan bir homilador xotinni topdi. Bir yoshgina bir 17 yoshar Shohsanam ismli qizlarni Jarqo'rg'on tumanida yashovchi qanday topgan bo'lsa, qanday aloqa qilgan bo'lsa, menga mana shuni ushlab berasiz. Evaziga 1 million pul beramiz degan va'dani bergan. Bu rejani qanday amalga oshirish yo'llarini tushuntirib, meni yo'limni poylab, ko'chani boshida tursam, men shu ko'chamdan bozor o'taman yo bir ish bilan chiqaman, bular menga to'g'ri kelib, mana bu bo'g'oz ayolni mazasi qochib qopti, mana shuni iltimos, mana yerga chiqarib tashang, iltimos, mana shu yerga olib qo'ysangiz bo'ladi degan maqsadda yo'l ko'rgan. Men o'sha kuni mazam yo'qligi tufayli chiqa olmadim. Chiqa olmaganimdan boyagi homilador xotin uyga keldi. Uyga kelib notanish ayol eshikdan endi gap boshlaganimizda ayolim ochdi, sizib keldi. Buni bu notanish ayol ham ko'rdi. Notanish bo'lsa ham o'zbekchilik, ochdi ko'rdingiz, kiring biroz oshing, keyin muammongiz bo'lsa keyin gapiras degan maqsadda uyga taklif qildim. Ochdi yedi. Meni sog'ligimni sal yomonligini ko'rdi, yoshimni keksaligini ko'rib yuragi ezildimi? Qandaydir nimaga qilib men sizga to'g'ri gapni aytayin, qo'shningiz sizga dushmanlik qilib, mana shunday bizni yo'lga chorladi. Meni sizni o'zingizni ko'rib tuzingizni yeb, men sizga mana ochiq gaplarni aytaman endi deb menga mana shu gaplarni aytdi. Mana shunday shunday reja tuzilgan, shu rejalarni amalga oshirib bersak, bizga 1 million pul va'da qilyapti. Mana gapni boshlanishidan telefonim oldimda turganida telefonimni asta zapisini qo'yib yubordim. Şu zapslar men shunday pul berib yana menga tuhmat ishladi. Men tushunmayapman. Bu xudodan topmaydimi? Nima tuhmat qilyapsizmi? Bu kishini aytdi, 1 million pul beraman debdi bu kishiga. Aha. Kim singil? Ruxshona. Ruxshona. Ruxshonaga taklif 1 million pul beraman debdi. Aha. Shu odamni ana o'qib kelasan debdi menga. Xat berdi. Rahmat, rahmat singil.
özünü fikrini aytdı, ertaga uçraşamız, bizge pul beradigan boldu dedi. Şunda men aytdım, telefonunuz var mı, şunu zaps kılıp menge o bersaniz degen narsani özüge iltimos kıldım. Telefonum yok dedi. Telefonunuz yok bolsa erta kelishdan oldim, menge kim arqali bolsa ham bir telefon qiling, men özüm telefon oparıp qo'lingizga beraman. Uçraşu vaqtida zapsga qo'yib menge zaps bilan pulni olib kelasiz, ichki ishlarga to'g'ri olib boraman. Şu fikrinizde iç kişilerge hem aytas dedi. Hakikaten hem uçraşıp bana oldu bilen 100 bin sonunda optirin, kogan puldu. İş bacarılgenden kiyin bir hemen. Şu bugün bacarsanız, şu bugün irte bacarsanız, irten deyip kilişilgen eken. Zapsta var. İrtanıge saat 5'lerge kilişilgen eken 5'ge doğru işinizde halkılamız. 5'te ve uçraşamız değilgen eken. 5'te uçraşı, Türtalası'nın uçraşı vakti da içki işler uçlap organına op ketişti. İçki işçilerde soruq cevap oldu. Keçesi saat 11 kadar çözüldü. 11'dan keyin hatınını neme kemiyatganını izlap, oxtarıp, tursunup alışır. Milisa khanaga bardı. Milisa khanaga barıp, men çıkıp kayıt etken vaxtım. Aka neme oldu deyip, meni oğlumga uçuraşken vaxtım. Ana şunday şunday iş, şunday şantaj kılış kerek bugan meni. Men bana şunu Milisa khanaga aytgandım. Milisa khananı ogahlantırgandım. Hop gelip, uçlap oturuptum ana bula. Hozir endi bu yog'ini o'zlari hal qiladi deganimda hozir aka unday qilmang degan bir ikki gaplarni aytdi va milisaxonaga kirib ketib o'zlari gaplashdi. Majid va Mavluda nima degan bo'lsa bo'lgan qolganini ertaniga chaqiramiz deb bularni jo'natgan. Ertaniga yana chaqirdi, yana bordik. Meni mana borib ularga gapirayotgan vaqtda eshikni ochgan vaqtim ichki ishlardan Botir Xajam Berdiyev nimaga eshikni ochasiz deb menga bir baqirib yorganida meni asabim buzildi. O'zimni ushlashdi, sal qiyinligini sezdim da uyga qaytib jo'nab yordim. Men bir og'iz aytdim, menga baqirdingiz nohaq. Men sizga jinoyat qilib kelganim yo'q. Men sizga jinoyatchini ushlab berdim. Menga baqirdingiz deb o'zim asabiylashib, qozgina mazzam qochib uyga keldim. Uyga kelgan vaqtim ichki ishlar tezlik bilan bovoni yo'ldan qaytar, hozir bovo yotib qolsa menga ham gap tegadi degan maqsadda bu xotinni qo'yib yuboribdi. Xotin shu mashinaga o'tirib qanday kelgan bilmayman, men uyga kelishim bilan iskori chaqiringlar dedim. Uydagilarga iskori chaqirdi. Iskori yetib kelishdan oldin Majid va Maulda kelib, mana shunday yotganimda oyog'imni quchoqlab, meni kechiring deb yig'lab turgan joyida eri o'g'li eshikdan kirib keldi va xotinni orqasidan bir tepdi mana shu xonadonimda. Bir tepdi, sen nima ishlar qilib yuribsan deb. Shu yerda keyin iskori keldi, bir ukol berishdi. Uyoq buyoq bo'ldi. Keyin bular kechiring, kechiring deb ketdi. Men aytdim, salgina o'zimni bosib olasizlar, boraveringlar deb chiqarib jo'natdim bularni. Mana shunday voqealar bo'ldi. Endi Milisa xonaga mana shu 27-sidan ogohlantirgan bo'lsam 28, 29-idami ushlab Milisa xonaga olib bordi. Shundan to 6-iyunga qadar so'roq javob bo'lindi Milisa xonada. Shu so'roq javob mobaynida hamma og'ayini yig'ilib meni chaqirtirdi, uyiga chaqirtirdi. Keling, shuni kechiring. Mana eri ham bor, erining zapsi ham bor. Uydaman. Shu bir kelib hammasini hal bo'ldi, mana yerda kelishsakchi hammasini urug'ini yig'ishtirib qo'ydim, o'zing ham qo'ydim. Nima deysiz to'g'ri? Mayli, boraymi hozir? Ha, hozir postkaga kelsangiz. Men buni hammasi qiytani hamma urug'ini yig'ib qo'ydim aka. Shunday kelib yerda bizni hal qilaylik aka. 800 dollarni hozir men birovga 500 dollar aytganman, shuni olaman, beraman, 200-300 bo'lsa keyin gaplashamiz. Hozir bo'ladimi? Ma'qul desangiz. Mayli, mayli, boraman. Yo'q desangiz kechqurun topib beraman aka. Hozir boraman, mayli. Keling, shuni kechirib yuboring, biz shuncha pulni berolmaymiz. Mana sizni 800 dollaringizni beramizda, qolganiga mana shu akasining Majidov Xurshidning 10 sotik yerini hisoblab beramiz sizga. Siz kechiring, buni bir oilani buzib yormang degani uchun men ham mayli xo'p degan edim, kechirib yorgan edim. Shu mana davlat kadastridan o'tkazib bergan hujjati bor menda. Davlat kadastridan o'tkazib bergan hujjati bor.
Ve ben 3 yıldan bir yağı men hiç işletilmeden yerge sağlığam tölep gelemem. Kıptansalarını o bir sağlığam tölep gelemem. 10 sütük yerde bir mi yap? Bana hazır günde şu kadastır ha oğlumdu namı da. Temirip ötkürdün namı ki o gandım. Ha menge yendi yer nime gerek, menge joy nime gerek, şu oğlumge gerek deyip oğlumge kıldırgan bende. Bana şu şunu berip hamması ha bana kadastırdan ötkazıp berdi. Kogan dokumentlardı keyin kılamız da deyip yürganıdım. Mazzam kaçıp mazam bo'lmay, boralmay qoldim. Bir necha mar davolandim, oxiri bo'lmay Toshkentda Vohidov nomidagi jarrohlik bo'limida yurak operatsiyasini o'tkazdim. Yurak operatsiyasidan keyin oldim, qancha yotdim u davolanish va operatsiyadan keyin bir 6 oy mobaynida qimillashga halokat bo'lmay, 6 oy mobaynida bir joyda to'shakda muxlanib qoldim. Shundan keyin bular sekinlik bilan o'zlari joylashib, menimcha prokuror bilan kelishilgan holda ishimni hammasini teskari qilib, hech qanday jinoyat alomati ham yo'q, boshqasi ham yo'q degan qarorga kelishibdi. Lekin menda hamma zapislar bor. Eri Tursunov Alisherning ham zapisi bor. Aka keling, mana yerni keling, men bularda o'zim gaplashib, o'zim nima qilaman? Keling mana deganda o'g'lim, oilam, o'zim birgalikda bordik shu uyiga. Shu 10 sotiq yerini ko'rdik. O'shanda Majidova Mavludani o'zi ham bor edi. Akasi Xurshid ham bor edi. Onasi Mengnixol momo ham bor edi va qizlari Termiz shahrida yashaydigan qizi, Sherobod shahrida turadigan qizi hammasi bor edi. Shunda zapsda zapsga qo'yib ol o'g'lim. Bular deb men zapsga qo'ydirib olganman. Mana shu chegara. Men sizga aytdim aka. Men ko'rdingiz. Men bir so'm mavludadan qarzim yo'q, boshqa qizim yo'q. Men erkakcha sizga berdim. Mana qarang, bu yer eshitib turing. Mana shunda shu yer tuzdim. Ana aka shu, mana shu yerdan nima qurilish qilsangiz qilaver. Yo'q, men fondamni qo'yishim mumkin. Mumkin. To'g'ri, mana shu fondamni qo'ying qiling. Fondamda shunday qilyapman. Yo'q, mayli, mana shu fondamni tarqalib ketdi. Birontasi bu yerda tan olmayapti endi hozirgi kunda. Zapis bor menda. Jumayeva Ruxshona mana o'zini 100 ming so'm degan pullaringiz 86 ming chiqdi deb Majidova mana Malda bilan gaplashgan gaplari bor. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tinchmisiz? Rahmat. Nima gap, Ruxshon, nima bo'lyapti? Qarang, ismingiz nima edi, sizdan chiqyapsiz. Gapiravering mayli. Ana, qarang, bugun telefon qilgan ekansizlar. Telefon ko'tarolmadim bugun. Shunga men kecha bergan pullaringiz bor-ku? 100 ming deb bergan pullaringiz 86 ming chiqdi. Tugana bo'lsa, ana qo'yat, shunda gapiryapti. Netim to'xta dedim, ha, adashmovchilik bo'lgandir, boshqa bo'lgandir dedim. Keyin bo'lsa, bugun opa telefon qo'ydi menga, pul kerak deb. Oya bu odam biror narsa qiling deb, shunga nima qilayin deb sizga maslahat so'ragan telefon qilyapman hozir. Qaranglar, men sizga hozirdan bitta nazar tushuntirib o'tiribman. Ishonaman, meni kechirimdan oldin kelgan odam soniyam. Men kecha tushuntirdiman sizga. Chunki 100 ming so'm deb qo'liga pulni ushlatgan, pulni sanab olmagan bular. Shu ushlashi bilan biz ichki ishlarga olib borib topshirganmiz. İçki işlerde sanap körüldü. Sanap körülüp pıldı, siyomka kılıp oldu. 86 bin bop çıkkanıge tüzdü. Özünün kerekli kovadını içki işler. Lekin de bularım yokka çıkıp gitti. Beni yazdırıp bergen narsalarım hem yokka çıktı. Körülmegen degen narsalar bop çıkı yaptı hazır. Beni zapsım da bor lekin. Cümmayı ve Ruxshona bana özünü gebleşken gebleri bor. Lekin de hazırki günde Batır Hacam verdiği basım ötkazıp, onu korkutup, o hatın diyem özüge kaytar. Karatı bakan hazır günde. Yok, onday boğmagen degen narsanı düşündürüş hatlarda olup, çakırtırıp, düşündürüş hatıda menga qarshi ovoz beradigan qilib qo'yibdi hozir. Haqiqatlar o'zining ovozi bilan yozilgan so'zlar holigacha menda bor. Qayta-qayta kopiyalab ichki ishlarga yozib beryapman, lekinda inobatga olinmadi. Yopib yoryapti. Biron joyda tergovda aytilmaganki, nimaga siz mana bunda mana bu gapingiz, mana siz mana shu gapni siz gapirganmisiz? Sizde ovozingiz ko'p bana bu degan joyi yo'q. Biron marta so'ralmayapti, tergovda so'ralmayapti. Biron marta chaqirib Tursunov Alisher, keling o'zim hal qilib beraman,
mana o'n sotik joy sizniki. Shu gap to'g'rimi deb buni ham so'ralgan yo'q. Majidova Mavuldaga yerdi mana boshida seni ovozing ham bor ekan mana akangni uyida gapirgan gaping degan gapi ham inobatga olinmayapti. Men bu ariza bilan bir necha bor Qiziriq tumaniga va viloyat prokuraturasiga, viloyat hokimligiga, respublika prokuraturasiga murojaat qildim. Respublika prokuraturasi oblastga tashlaydi, oblast Qiziriq tumaniga tashlaydi, Qiziriq tumani rad javobini berib, hech qanday jinoyat alomati yo'q yoki nohaqlik bo'lgan degan bir gapni aytmaydi. 83-chi moddasi deydimi, shu bilan yopib kelyapti. Men haqiqat qaror topishini xohlayman. Mana shu zapsda hamma o'z gapirgan gapi uchun javob berish kerak. Agarki men nohaq bo'lsam, nimaga mana davlat kadastridan o'tkazib bergan? Bu inobatga olinmaydi, olinmayapti. Nimaga davlatning korxonasi, davlat tashkiloti borib yerni o'lchagan, ko'rgan, chizmalarni qilgan, pechatlab qo'limga bergan? Bular nimaga inobatga olinmaydi? Bu Tursunov Alisher, Majidova Mavulda, Xurshid Majidov opalari nimaga gapirgan gaplari inobatga olinmaydi? Jumma va Ruxshonani gapi nimaga inobatga olinmayapti? Zapsda borligi inobatga olinmayapti. Biron joyda so'ralmayapti. Nimaga sen mana bu yerda ovozing bunday, sen yozdirgan gapirgan gapingni bilasanmi degan so'zlar hech inobatga olinmaydi. Hozirgi kunda teskari menga javob qilyapti Jumbay va Ruxshona. Bu men bilamanki organ tomonidan bunga bosim o'tkazilib, menga qarshi chiqargani bu. Birinchi bor borganda nimaga u arzalarni yozdi? Nimaga til tushuntirish xatlarini yozdi? Bu tushuntirish xatlari yo'q bo'lib ketgan birinchi navbatda. Prokuratura so'raganda Batir Hajamberdiyev, ichki ishlardagi Batir Hajamberdiyev ham hech qanday jinoyat alomati ham yo'q. Men chaqirtirmaganman, men nima qilmaganman, o'zlari eshikdan kelgan, ikki og'iz gapirib jo'natib yuborganman degan gapni qilyapti. Aslida 10 kun tergov o'tkazdi Batir Hajamberdiyev. Endi hech narsaga bo'yin bo'lmayapti. Bular prokuratura bilan kelishgan holda menga qarshi meni o'zimni benovat qilib chiqarib qo'yyapti. Pul to'g'risida pul olgani mana endi shu pulni bera olmasdan 10 sotiq yerni berdi. 5500 AQSh dollari olgandi, men noto'g'ri gapirmayman. Shu mojaro tufayli 800 dollarini o'zimga qaytarib berdi. 4700 dollarga hisoblab mana shu 10 sotiq yerni berdi. Zabor bilan aylantirilgan bittagina maydaroq xona solingan joyni mana shu hammasi sizniki dedi. Yerni sotish mumkin emas. Mana shu zaborini hisobladi. Pilta qo'yilgan zabor edi. Bu yog'i g'isht terilgan, bu yog'i bitta xona uyi bor edi. Hozirgi kunda bu bitta xonani buzib bilmayman nima qilsa qildi. Yer men nomda. 3 yildan beri soliqdan yer solig'i deb buni ham to'lab yuribman. Lekin yerdan foydalanolganim yo'q. Yerga agar boradigan bo'lsam sendan oshgan momo mengni hol deydi ismini. Ani menga baqirib shantaj pantaj qilish mumkin. Qo'rqqanimdan bora olmayman. Davlat organidan men shuni iltimos qilamanki, yo yerni bersin yoki o'z pulimni qaytarsin. Men boshqa nimam yo'q. Shu olgan dollarini qaytarsin. Yo yerni bersin yoki dollarimni qaytarsin. Haqiqat qaror topishini istayman. Menda hamma dokumentlar bor, video zapislar bor. Men shularni bu kishilarga taqdim etaman. Shu orada Majidov Xurshid, men bir borib uchastkani ko'rayin, joy poyini bir qanday qilish, nima qilish tartibini o'rganay deb borib kelsam, uyida yo'q ekan. Indamay qaytib keldim. Qaytib kelgandan keyin soatim taxminan 4larmidi, 5larmidi, o'zi telefon qilib qoldi menga. Telefonda kelib ketibsiz. Ha, Sodiq Boyevatcha. Sodiq Boyevatchami? Ha, Xurshid, sizlarmi? Yaxshimi, zo'rmi? Sog'ligingizmi? Ahvol zo'rmi? Sog'ligingizmi? Ha, bu uyda o'tkaz ana o'tirib tur. Bugun borib edik, ana men aytdim bir moshin tosh to'gamiz mana yerga dedim. Ha, endi tosh to'kalmaydi. Nimaga? Tosh to'kirmayman. Aha. Ha, bo'laklar bo'yiga kelmaydi. Baratbay degan bilan gaplashyapti. Baratbayga shunday tekinga beryapman. Tushundingizmi? Ha, menga nima uni kadas? Men sizga shunday javob berasan. Menga kadastrga o'tkazib bermaysizlar. Sizlar. Aytdim kadastr ham seni. Ey, Xurshid, endi o'ylab gapiringlar, cho'g'inmanglar, Xurshid. Qatoring kim yo'q, cho'choyingni kesib og'zingga tiqaman sen. Ey, tovba, ey, o'ylab gapiringlar. Yaqara. Xurshid, men janjal qilayotganim yo'q-ku. Men Barot bilan gaplashaman. Sen bir tilsan. Barot kim? Qotaqlash. Ey. Sizlarni ko'rasanmi?
Ay nemiş? Yo, menga qara, Xurshid, men seni tengim emasku, sensen nima? Sen siriman. Sen sirayi degan qilgansan pidaras. A nima qilganman men qilib, ya? Seni qusog'ingni kesib og'zingga tiqaman sen. Yetovva. Ey, og'zingga qarab gapir, ey. So'g'inma, Xurshid. Xurshid. Xurshid, so'g'inma, og'zingga qarab gapir. Nima qilasan? Nima qilasan? Boyvat. Yizdivatda qilayotganim yo'q-ku endi, ey, Xurshid. Men oldan nima qilgansan? Bilasanmi? A nima qilibman? Sen mana zat qurbonlik qotog'ing bilan menga anaqa qilma. Senga endi er-per yo'q, boshqa yo'q degan gaplar bilan meni qo'pol so'zlar bilan haqorat qildi. Qo'pol so'zlar bilan haqoratlab, haqoratini ham ichki ishlar nizo tufayli shunday bo'lgan, falon bo'lgan degan gaplar bilan yo'qqa chiqarib yoldi. Aslida bu qo'pol so'z bilan haqorat qilgani uchun u jarimaga tortilish kerak edi, hech bo'lmasa. Buni ham bir chaqirib, bir so'rash kerak edi. Ne, sen nimaga bunday qo'pol so'z bilan haqorat qilding? Sen o'zingdan yoshi katta odamni, bir keksa odamni sen shunday haqoratlashing to'g'rimi degan bir gap larda aytish kerak edi. Bu so'zlar ham hech kimni chaqirmadi ham, aytmadi ham. Qo'pol so'z harakat qilib so'kkanlarni taqdim etdim prokuraturaga ham, ichki ishlarga ham taqdim etdim. Lekin inobatga olinmadi. Chaqirmadi ham, so'ralmadi ham. Sudga oshiramiz dedi. Sudga o'zlari oshirib qo'yib, vaqti kechiktirib o'tib ketganligi uchun sud ham qoldirdi. Haqorat qilganda so'ramaganligi bu mana bunday men hamma zapislarim bo'la turib menga noto'g'ri javob bergani prokuraturaning ichki ishlarining noto'g'ri bilmadim tushunmay qoldim faqat bular qandaydir pul bilan bular ishini to'g'rilayaptimi nimaga menga bir to'g'ri tushuncha bermasdan ishimni ko'rmayapti men oxir shu tushunchaga boryapmanki bular qandaydir pulni oraga tig'ib o'zi tomonga hal qilyaptimi degan fikrga boraman-da endi ko'zim bilan ko'rganim yo'q pul bergan bermaganligini faqat miyamda shu pul berib tinjitayaptimi degan fikrga boraman. Boratda odam ish hal bo'lmagandan keyin mana 2016 yildan buyog'imi 2020 bo'ldi hozir. Shungacha men haq bo'la turib nohaqlikka uchrab yotibman. Shu masalani ko'rib chiqishingizlarni so'rab qolaman sizlardan. Iltimosim shu.